Elbette Allah tebarek ve teala adaletge, ezgu işlerge, karındaş uruglarge, yakşılık kılıçge büyüredi. Hamda buzgunçilik kılıçtan, yavuz işlerden, zulümden kaytaradı. Esletme olursuz deyip o sizlerge daim şu tarzda nasihat etedi. Adaletge büyüredigen Rabbimiz, ihsange büyüredigen Rabbimiz, yakınlarga yordam berishga buyurar ekan Rabbimiz, yana Rabbimiz gunohdan qaytarar ekan, noodamiylikdan qaytarar ekan, dushmanchilikdan qaytarar ekan. Mana shu din ekan. Shuni ichida xila qilmaslik, halol bo'lishlikka buyurgan, xiladan qaytargan. Chunki birodarlar, bular jamiyatni ostin ustun qiladigan odamlarni davlatga nisbatan, jamiyatga nisbatan ishonchsizligini yuzaga keltiradigan yomon narsa. Birodarlar, odamlar jamiyatda yakdil bo'lishimiz kerak. Shunday chips bo'lishimiz kerak. Ishonchsizlik o'rtamizda qo'zg'atish bu dushmanlarning ishi bu. Agar xalq tarqoq bo'lsa, o'zini davlati, o'zini rahbari, o'zini odamlari, o'zini harbiylarga ishonmasa, o'shani kutadi dushman. Shunaqa qilishni kutadi. Nega? Chunki yurtimiz ularga juda ham qiziq. Egallamoqchi bo'ladi, birodarlar. Ana poraxo'r, haromxo'r, badbaxt buni tekinga qilib beradi. Endi bu joylarda, bu minbarlarda turib bu gaplarni gapirishni balki erish ko'rmaylar, ma'zur tutasizlar. Yosef Stalin zamonasida Adolf Gitler bir gapni gapirgan ekan. Barbarossa planı rejasi bo'yicha Sovet ittifoqiga urush ochdi bu. Urush ochdi, Moskva ostonasida bu to'xtatildi. Unda ota-bobolarimiz, hammamiz ota-bobomiz qatnashgan, chetda o'tirganlar. Shunda tan beradi Adolf Gitler. Meni mag'lubiyatim deydi. Meni mag'lubiyatim bu jangda yutkazishimga faqat bitta narsa sabab bo'ldi deydi. Stalinni qatorida, odamlarni qatorida, meni odamlarim bo'lmaganligi deydi. Sotqin, xoin bo'lmagan ekan, shuning uchun yutib chiqqan ekan. Birodarlar, poraxo'r birinchi xoin hisoblanadi. Ana shu jamiyatni xoini hisoblanadi. U hurmatli odam emas u. U boshqa hurmatli odam. Otasini hurmat qilgan, onasini hurmat qilgan, o'sha hurmatli odam. Halol pejana teri qilgan o'sha hurmatli odam. O paloni, tuguni, unaqa narsa yo'q.